Assalomu alaykum aziz obunachilar, yurtdoshlar. Mana bu Samarqand va Ishtixon shahriga keldik, dehqon bozoridamiz. Onaxonning videosini qo'yganini hozir davom ettiryapmiz. Bozorchilardan ham hozir intervyu olamiz onaxon haqida. Assalomu alaykum aziz aka-ukalar, hamyurtlar, bizni tanigan, tanimaganlar. Mana shu videoni chiqarishimizdan maqsad mana shu bir opaxonimiz bor, qiynalgan. Oilaviy ikkita farzandi bor, nogiron. İsim tanigani beri taniyman bu xolani. Qiynalgan oila, uyi yo'q, bir joyda ijarada turadi. Bir saxiy akaning xonadonida, do'konga o'xshagan bir qurilish binosida. Sharoitlari juda ham og'ir. Mana muborak Ramazon oyida o'sha xolani savob uchun plastik kartalar ochib, hozir o'sha raqamga pul tashab xolani qo'llab-quvvatlashlaringizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Aziz yurtdoshlar, aka-ukalar, iltimos qilamiz. Savob umidida buni video qilib chiqaryapmiz hozir. O'z hissalaringizni, qo'shlaringizni so'rab qolamiz. Uylanmagan o'g'li bor, bitta nogiron qizi bor. Sharoiti juda og'ir. 25 yillardan beri bu xolani taniyman. Bozorda korobka, baklashka terib tirikchilik qiladi. Tilamchilik qilmaydi. Mehnat halol. Oilaviy tug'ma nogiron. Yordam berishlaringizni so'rayman, hamyurtlar. Mana shu Ramazon oyida qo'llab-quvvatlaylik, iltimos sizlardan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, obunachilar, tanjonlar hisobisin. Kuni kecha mana onaxonni oldiga ham keldik, video syomka qilgandik, videoni qo'ygandik. O'z fikrlaringiz bildiringizlar, katta nomer qo'ysak bo'ladimi deb video qo'ygandik. Birinchi video bu. Kommentariyada ko'plar yozdi. Tanjonlari sog' bo'lsin, bemalol karta qo'ying, yordam qilamiz deydiganlar ko'p bo'ldi. Shuning uchun bugun ikkinchi qismini boshlaymiz. Va xudo xolasa karta nomerlar qo'yamiz. Bu onaxonni oldiga keldik, mana o'zi bilan ham suhbatni olib boramiz. Onaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, xudo shukr. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Bugun ishga chiqmadingizmi? Yo, ishga endi chiqaman. A qizingiz qanday sog'lig'i? Qizimda sog'lig'i yo'q. 15-chi yildan beri sog'lig'i yo'q. Nima bo'lgan qizingiz? Shu bir joyda kvartirada turganmiz. Qo'rquv natijasida shu sog'lig'i bo'lmay qolgan. Gapiradi-a qizingiz? Gapiradi. Kecha video qilganimizda gapirmagandi. Kecha video olganimizda sizga o'zingizga bildirmay video qilgandik. Odamlarga mana xalq ko'ryapti, ishonchli bo'lish uchun bu yerda aldash bo'lmayapti aziz obunachilar. Bugun mana jonli onaxonni o'zi bilan gaplashib, mana video syomka qilyapmiz. O'zi bilan o'tgan videoda ham gaplashganmiz, u yashirin video bo'lgan, hammasini yozib borganmiz. Mana onaxonni bugun oldiga kelib, prime efir ham bo'lyapti mana, gaplashib ko'ryapmiz. Onaxon, necha yildan beri turasiz bu yerda? 7 yildan beri. Kimda xona? Mana ham shu Azamat ukam, mana 7 yildan beri svetlarni to'lab, bizlarga muruvvat qilib, yordam qilib kelyapti. Hokim bobolar ham mana yordam qilib turibdi. Svet gazlarni qanday, kim to'layapti? Shu Azamat ukam, mana yordam qilib yapti. Uydagisi? Uydagisi. Mana eshityapsizlar aziz obunachilar, Azamat akamizdan Alloh rozi bo'lsin, shunday insonlar ko'p bo'lsin. Karta nomerlarini qo'ying degan insonlar uchun kecha bir yangilikda aytib o'tamiz. Sirdaryodan bir akamiz Ilyorjon aytib yotish shart emas, men shunday ihson qilmoqchi edim, xudo bilsa bo'ldi degan aytgan edi, lekin aytmasak bo'lmaydi. O'zingiz karta nomeringizni ayting, pul tayinlayman, pastdan sizni kuzatib boraman, ishonaman deb. Karta nomerga to'g'risi 4000 rubl tayiladi. Karimov, Zohriddin akamiz ismlari. Shu pulni yechdik, bankomatda mana o'zimiz pulga 524 ming bo'lar ekan. Shuni videoda ko'rsatib, mana ishonch bo'lish uchun o'ziga beryapmiz. Azamat aka, ko'rib turgan bo'lsangiz Alloh rozi bo'lsin, mana ihsoningizni beryapmiz. Bu ihsonni hozir kamchiligiga mamamiz onaxon kamchiligiga ishlatadi, yo qizlariga mana ahvol ko'rib turibsiz, kiyimlarini,
kamchiliklarga ishlatib tursin, keyingi pullarni aziz obunachilar uy-joy uchun yig'iladi. Noto'rt ishini ishlab bo'lmasin. Uy-joy qilamiz, xudo xolasa yer uchastkalar uncha qimmat emas. Osay bo'ladi. Ko'pchilik biroq 50 rubl, biroq 100 rubl statsiyaga qarab ihson qilsalaysiz, xudo xolasa ko'pchilik yig'sak, uy-joy qilib bersak, ro'z oylari savob ishlar qilgan bo'lamiz aziz obunachilar. Barchalaringizdan rozi bo'lsin. Xudo xolasa karta nomerlar bilan bu videoni chiqaryapmiz. Pastdagi karta nomerlarga bemalol pul talasangiz bo'ladi. Onaxon, siz nima ishlar qilasiz? Yana bir aytib o'ting. Bakashka, qog'oz terib kun ko'raman. Avval qayerda turgansizlar? Avval Baxlinda turganmiz. Keyin uy bo'lmagandan beyga joylashtiruvdi hokim bo'lganmiz. Shundan beri turibmiz bu yerda. Hozir hokim bo'lganmiz ham qarashib turibdi. Ha, qarashib turibdi. Aziz obunachilar, xudo xolasa hokim bo'lganmiz ham yerlardan qarashamiz degan, xudo xolasa birgalashsak uy joy sharoitlarini chiroyli qilib beramiz. Barchalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Kommentariyada ko'plar yozyapti, sizlar ham o'qigan bo'lsangiz. Sal uzoqlik qilyapti, uyimda ancha-muncha ko'rpalarim bor edi, bersam yaxshi bo'ladi degan opalarimiz ham yozyapti. Xudo xolasa uy-joy qilsak, ana shu yerga ko'rpalaringiz bersangiz juda savobli ish bo'ladi. Onaxon, o'g'lingiz ham bor edi, hozir qayerda? O'g'lim ishga ketdi. Nima ish qilyapti hozir? Shu odamlarda, xonadonlarda ishlab yuradi. 40 ming, 50 ming pul olib keladi. Shu sezonlarda chiqadi. Qish, yomg'ir bo'lsa, chiqmay qoladi. Har kuni ishlamaydimi? Doimiy emasda, faqat sezonlarda ishlaydi. Kuniga chiqib turadimi? Haftasiga necha kun ishlaydi? 2 kunmi, 3 kunmi yo to'liq ishlaydimi? Ish bo'lishiga bog'liq. Ish bo'lsa chiqib turadi. Kuniga shu 50kkacha topadi, ha? Ha. Mana aziz do'stlar, ko'ryapsizlar, o'g'lini o'tgan videoda ham chiqargandik, hozir ishga ketgan ekan. Qiziga keladigan bo'lsa, kommentariyada yozgan opamiz chiroyli kiyimlarim bordi, shu qizga bersam degan niyatlar bilan yozgan. Xudo xolasa shu opamiz ham kiyim kechak yuboraman degan. Opa tanjoni sog' bo'lsin, xudo xolasa videoda ko'rib turgan bo'lsangiz. Aziz obunachilar, hozir uyda ishlarni ham ko'rsatamiz. Yuring, uyda ishlarni bir ko'rik. O'tgan videoda ham ko'rsatgandik, yana ko'rsatib o'tamiz mana. Mana yurtdoshlar, ko'rsatgandik bu tomonlar qorayib. Pulsizlikdan bo'lyapti aziz obunachilar, bu o'g'lini ham eshityapsizlar. Aziz yurtdoshlar, sharoitlarni ko'ryapsizlar. Birinchi videoda ham shu uyda egasi Azamat aka bilan bog'lanib, bu onaxonni topishga yordam bergan edi. Onaxonni o'ziga aytmasdan video qilgandik. Birinchi videoda ko'rdilar, sizlarga ishonarli bo'lish uchun. Azamat akamizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana 6 yildan beri bu onaxonlarni bir joyga chiqaravermay, joylarni bergan, kommunal to'lov, suvlarigacha akamiz o'zi to'lab yordam qilib kelyapti. Shunday insonlar ko'paysin. Xudo xolasa ekrandagi kartalarga bemalol o'z ihson yordamlaringizni qo'yinglar obunachilar. Bu onaxonimizga, oilasiga uy-joylar qilamiz. Aziz obunachilar, onaxondan so'raganimizda turmush o'rtoqlari, bolalari 2 yosh payti vafot etgan ekan, hozir qiyin ahvolda yashab kelyapti. Onaxon, xudo xolasa obunachilarimiz befarq emas, yordam qiladi. Obunachilarimizga biror nima deng? Rahmat sizlarga ham. Yordam qilsalaringiz, uyimiz bo'lishini istab kelyapmiz. Ana 30 yildan beri uyimiz yo'q, shega joylashtiruvdi, yordam qilib turibdi. Svetlarimizda musor shularga to'lov qilib turibdi. 7 yildan beri shu
şu xonadan da turpis bizlar. Ha, 7-chi yilga o'tdingiz, ha? Mana yurtdoshlar, xudo xolasa yordam qilaylik, uy-joylar qilib beramiz va taylagan pullaringizni natijasini ko'rsatib boramiz obunachilar, xudo xolasa. Assalomu alaykum, shahrimizda odamlari, ana shu mana shu Ramazon hayit kunlarida mana shu xolamiz bitta yuradi shu yerda baklashka yig'ib. Shunga bozordagi hamma anolarimiz bozor ishchilari, bozorimizning anolari, rahbarlari shu kishiga yordam berardi. Magazinchilar u bu narsa qarishadi. Pul mol, gartagurtagi shu baklashka yig'ib beradi. Uy-joyi yo'q u kishini. Shu kishiga qo'limizdan kelgancha sizlar ham yordam bersalaringiz. O'zimiz ham gartagurtagi qo'shib chatib, shu kishiga bir uy-joy, bir nimadan qarashsak yaxshi bo'lar deardik-da. Ikkita bolasi bor, uyi yo'q, joyi yo'q u kishini. Shu ko'p yildan beri qiynalib, shu ko'chada sarson sargardon bo'lib yuradi shu kishi. Qo'llaringizga kelsa har qanchagina bo'lsa ham yordam qo'l cho'zsalaringiz, shu kishilarga bir uy-joy masalasida yordam qilsak deymiz-da shu kishiga. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Mana shu bozorda men 20-30 yildan beri savdo qilaman. Zulfiya momani taniyman. Bu kishi hamisha bozordan bakalashka korobka terib kun kechirib yuradi. Uy-joyi yo'q, o'g'li qizi bor, nogiron. Hozir kunda qayerda yashaydi bilmayman, lekin ko'chada turadi deb eshitganman. Uy-joyi yo'qligini bilaman. Aslida tirikchiligi shu bozordan bakalashka korobka terib sotib shundan tirikchilik qilib ro'zg'orini tebratdi. Assalomu alaykum, vatandoshlarimiz, hamyurtlarimiz, meni kuzatib turgan masalan yurtdoshlarim, salomlar bo'lsin. Mana bugun Ishtixon dehqon bozoridan gapiryapman. Mana shu ro'za Ramazon oylari mana shu savobli shu blogerlarimiz savobli ish qilyapti ekan. Xursandmiz bizlar. Men bizlar bozorimizda Zulfiya opa degan ayol yuradi. Necha yildan beri bakalishka karton terib kun ko'radi shu kishi. Lekin biror marta shu kishi qiynalsa ham boshqa qilsa ham biror marta birovdan pul so'rab tilamchilik qilgan ko'rmaganman. Qiynalsa ham yarimta nonga pul yetsa ham faqat shu uni oborib kunni o'tkazadi. Bu kishiga faqat bitta uy vatan qilib bersak, uy joy qilib bersak bo'ldi. Birovga mushoyat qilmaydi, birovga og'irlik tushirmaydi. Kunini o'zi ko'radi kerak bo'lsa. Faqat bitta uy vatan kerak. Shunga hamyurtlarimizga ro'za oylarida savob bo'ladi. Yordam beraylik shu ayolga. Hammamiz birikib, birlashib. Rahmat, kattakon rahmat. Kim yordam bersa, oldindan bizlar ham bozor ahli ham qarab turmaymiz, hammamiz yordam qilamiz qo'limizdan kelgancha. Sog' bo'ling, omon bo'ling.